O'zbekistonimizda islohotlar tufayli, yangicha qarashlar tufayli, qadriyatlar e'tibor tufayli mana shunday ziyoratgohlar qaytadan ochilib, qaytadan buloq kabi ochilib, xalqqa xizmat qila boshladi. Bugungi mana bu ochilgan ziyoratgoh, yigit turib ziyoratgohini ahamiyatiga keladigan bo'lsak, bu yerda ne tarixiy shaxslar, mashhur kishilar bo'lgan. Bu yerga kelib ziyorat qilganlar mana shu yurtni tarixini o'rganadi. Eng muhimi, qaray, ko'rib havas qilasiz, havosi toza. Maza qilib dam oladi, ko'ngli ko'tariladi. Ulushga kirganimga davolasa 6 yil bo'ldi. Shu yil mobayn ichida faqat ijtimoiy sohalarda mehmon qilganmiz. Bu ziyoratgoh bizga birinchi bo'ldi, juda to'g'risi qiynaldik, hayajonlandik. 2 oy mobaynida tuman hokimimiz katta yordam qilib, O'tkirbek Omizonovich bitkizib, xudo xolisa hozir topshirdik.